Shuning uchun yuzingiz kuyganmidi? Bu bilan nima demoqchisan? Ha? Yuzing shiram, xuniksan demoqchimisan? To'g'ri. Men mana shu kuygan ahvolimda bo'lsa ham, o'zimni aqlim bilan o'qishga kirganman. Senga o'xshab otamni puliga kirmaganman. Hali yaqinda sen kambag'al, men boyman dersan. Yo'q. Nimalar deyapsiz? Tushunmadim. Nima derdim? Bor haqiqatni gapiryapman. Qanaqa haqiqat? Gaplaringizning hammasi yolg'on-ku. Nima?